Jamiyat qush bozorida biz xoslarga birma-bir видеообзор larni qilib beramiz. Bizni ko'rishda davom etinglar. Mana, bitta namangancha akalarimiz har xil qushlarni mana olib kelishgan. Sizlardanmi, aka, qushlar? Bitta ma'lumot so'rab olamiz, aka. Bular qanaqa? Narxlari qanchadan, aka? Bular 550 mingdan, aka, пара. Bu black face mi bular? Black face, aka, 250 dollardan. Pastdagisi ham, ustdagisi ham. Bularchi? Bunisi, aka, 200 dollardan bular. 200 dollar. Бабочка si. Радужный larchi? 120 mingdan. 120 радужный молодой lar. Bularchi? Взрослый lari, aka, 600 ming пара. 600 ming ekan. Mana o'zidagilarchi, простой lar? Ko'rsatdim, ko'rsatdim. Bu qushimiz qancha? Noizlarni, aka, 1 million 200 ming, aka, 1 ishlagan. million 200 ming пара, ishlagan пара. Erxo'riylar 250 dollardan, bunisi ham, bunisi ham. Aha. Bularchi? Bular 200 dollar, aka, пара. 200 dollar bular. Ishlagan пара. Oq pepchiyimiz ham bor. Oq pepchi ham bor. 180 dollar, aka. Aha. Bularchi? Bular okomlarniki. Bu okomlarniki, ana. Okamlar. Sizniki qaysi? Bu pastli valnichilarchi? Простой lari 200 mingdan, aka. 200 ming. Nemis ham sizdanmi? Nemisni, aka, 400 ming so'm. 400 ming so'm. Bu tomonda ham qushlarimiz bor ekan mana. Sizlardanmi, aka, bular? Aka, sizdanmi qushlar? Ha, bizdan. Bu angorkalar qanchaga? Angorkalar 500 dollar пара. 500 dollar. Black Face'chi? Black Face 220 dollar. 220 dollar. Bular qanaqa qushlar? Erxo'riylar Ular qancha narxlari? 250 dollardan. 250 dollar. Bir boshdan. Bularchi, aka? Bular jupi 1,5 million, mana jupi 3 million. 700 dollar. 700 dollar. 450 dollar. 450 dollar. 400 dollar. 400 dollar ekan. Bularchi? 350 dollar. Ha, chiroyli пара miz qanaqa ekan 450 nomi? dollar. Qanaqa nomi buni? Aratinka. Bularchi? Красный крылья 700 dollar. Bularchi? Guldanlar. 800 mingdan пара. 800 mingdan пара lar ekan. Bo'ldi, rahmat, aka. Bu tomonlarga ham o'tamiz. Bu tomonlarda ham qushlar mana bor ekan. Aka, qushlar narxi qanchadan, aka? Bular qancha? Простой вальнистlar qanchadan? Bular jupi 300 ming so'm. 300 ming so'm. Bularchi yondagilari? Bular ham shunaqa 300 ming so'm. Nari chekkadagilar 500 ming jupi. Молодой lar 100 mingdan. Радужный молодой larimiz 100 ming so'mdan, a? Karelalarimiz-chi? Karela 500 ming пара. 500 ming пара. Ishlagan, ishlamagan? Ishlamagan karela. Ishlamagan пара lar. Bularchi? Bular mana shu молодой lar 100 ming so'm. 100 ming so'm. Valisi молодой lar ekan. Maskamizchi? Maskamiz 400 ming. 400 ming so'm. Moz maskam bor, a? Telefon nomeri ayting, aka. 91 667 67 06. Bo'ldi, rahmat. Bu tomonda ham mana bor ekan. Радужный молодой lar qancha ekan? 150 mingdan молодой lar bular. Bularchi? Bular 250 ming. 350 ming so'm. Valnis попугай larchi, oddiylari? 250 ming, 240 ming. Guldan Ahmadinkalarchi? Bularni 800 ming qilib beramiz. 800 ming. Bularmizchi? 250 mingdan. 250 ming so'mdan. Nemislarmizchi? 600 ming пара. 600 ming so'm. Dona karellamizchi? Narmoda? 200 ming qilib beramiz, 5 oylik. Narmi, modami? Bilmaymiz. Buni bilmaysiz, a? Bo'ldi, rahmat. Telefon nomeri ayting, aka. 91lik. 91lik. 62 15 12. Bo'ldi, rahmat. Tomonga o'taylikchi mana. Mahallada ham har xil qushlarimiz bor ekan mana. Bozorimiz rosa qiziyapti. Bu tomonda Namangandan akalarimiz yana qushlarni olib kelishibdi. Mana. Assalomu alaykum, hormang. Yaxshisizlar, charchamayapsizlarmi? Bu qushlarning narxlari qanchadan, aka? Qaysi biri, aka? Mana shu tomondagilar. Bulari, aka, 200 mingdan boshlab 350 gacha donasi. Rangiga qarab. Rangiga qarab, holatiga qarab, a? Bularimiz мерочка lar? Мерочка lar sariqlari 140 ming, yashillari 150 ming so'm donasi. Bu qanaqa qushimiz bular? Bular карелла, aka. Bunlar 200 ming so'm. 200 ming so'm. Nari qizilchi? Narigilar розелла, aka. Розелла. Bular 2 million пара. 2 million. Mana пёстрый розелла bor, 1 million 400 qilib beramiz. Va бабочка karellalar bor. Bular 500 ming so'm пара. 500 ming so'm. Valnislarimiz-chi, aka? Mana oddiylari 240 ming bo'lib пара, aka. 240 ming so'm. Qaysilari? Bu tomondagilar. Bu tomondagilari 240 ming so'm пара si. Narmoda tanlab olishadi. Narmon tanlab olishi. Bularchi? Bular 300 ming, aka, пара. Bular, aka, 300 dan 350 gacha. 300 dan Ichida 350 радужный lar bor. Shapka chubliklari bor. Telefon nomeri aytib yuboring, aka. 99 077 59 90. Bo'ldi, rahmat, aka. Yana bu tomondan ham qushlarimiz bor ekan mana. Bular qanchadan ekan qushlar? Ular 600 ming so'mdan. Jupi 600 ming so'mdan. Bunimizchi? Ular no'yibdan ikkosi ham moda. Ikkalasi. 800 ming so'mdan bor. Молодой ekan ular? Tayyor. Tayyormi? Bularimiz-chi, простой lar? 300 ming so'mdan kam bor. Telefon nomeri bormi? Bormi telefon nomeri? Bor. Aytavering. 91 326 12 77. Bo'ldi, rahmat. Bu tomonimizda dehqon akalarimizda mana bozorimiz qiziyapti. Mana bir boshdan olishga harakat qilamiz, ammo rosa tiqqan holatda. Qo'shtog'a amadinkalarimiz qanchaga? 120 mingdan. Oson nomer aytib yuboring. Ha? Telefon nomeri aytib yuboring. Nima telefon? Internetga. So'rashganlarga-da. Hojdon telefon nomerlari yo'q ekan mana. Bu tomondan mana boshlaymiz hozir. Ketdi deydi. Bu qushlarning narx-navolari kimdan? Sizdanmi, aka, mana? Bular qanchaga? Parasi 350 dollar. Bularimiz-chi? Bular 250 dollardan parasi. Bu fishirmi bular? Aha. Qancha bular narx-navolari? Bular 400 mingdan jupi. 400 ming so'm. Bular oddiy vanlashdimi? Bular ha 300 ming so'mdan jupi. Ayriga o'taveradi. Bularimiz-chi? Bular har xil tanlashiga qarab. Tanlashga qarab. O'rtacha nechi puldan nechi pulgacha? Xo'p, 300 ming so'mdan 500 ming so'm. Mana bitta qop-qorasi turibdi, qancha? 500 ming. 500 ming so'm. Manisi-chi? Bular ham 500 mingdan hammasi. Bular 500 ming so'mdan. Maskalarchi, qora maskalar? Qoralar 500 ming. Onalarimiz 700 ming. 700 ming bo'ldi. Telefon nomeri aytib yuboring, aka. Telefon nomeri aytib yuboring. 93 Aha. 417 01 77. Bo'ldi, rahmat, aka. Sizlarimiz bozorimiz rosa tiqqan holatda mana qiziyapti. Kuzatishda davom etib, videoga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin.